أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين ثم أما بعد الحق سورة سنين خلق برنج وخلق شنج آيات الله تعالى وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون

bu shaytonlardan himoyalanib qo'yilganligi haqida aytadi samoni haydalgan barcha shaytonlardan muhofaza qilib qo'ydik magar kim o'g'rinchi quloq solsa uni ochiq bir uchqun izidan tushadi va shuning uchun ham bu folbinlarga ishonib mushrik bo'lmaslik kerak qasos surasining sakson sakkizinchi oyatida vaatad ollohga qo'shib boshqa ilohga duo qilma deydi va shunday qilib kishi o'zini ham ahli oilasini yaqinlarini bu shirkdan asrash kerak ya'ni folchilar va boshqa uslubda mushrik bo'lishdan tahrim surasining oltinchi oyatida aytadi o'zinglar va ahliylarni do'zaxdan asranglar va mo'minlarga esa kamtar bo'lish kerak hijr surasining sakson sakkizinchi oyatida vahfi mo'minlarga qanotingizni quyi tuting va agar da'vatga quloq solishmasa ularni amallaridan biz bariymiz javobgar emasmiz ya'ni bu haqida yunus surasining qirq birinchi oyatida aytadi agar sizni yolg'on deyishsa ayting menga o'zimni amalim sizlarga o'zinglarni amalinglar sizlar men qilayotgan amallardan javobgaremassizlar men ham sizlar qilayotgan amallardan javobgar emasman va anom surasining anfol surasining oltmish birinchi oyatida allohga tavakkal qilish haqida aytadi va tavakkalm ollohga tavakkal qiling albatta u o'zi eshituvchi biluvchidir va shaytonlar in shaytonlarga vahiy qilishi haqida anom surasining bir yuz yigirma birinchi oyatida shaytonlar o'zlarining oshnalariga vahiy qiladilar hijr surasining qirq ikkinchi oyatida ularni o'zlariga ergashgan esi og'ganlardan boshqaga kuchi yetmasligi haqida aytadi iblisga aytgan olloh buni meni bandalarim seni ularni ustidan kuching yo'q magar o'zingga ergashgan esi og'ganlardan boshqa va inson zoti agar iymon keltirib solih amal qilmasa haq yo'lida yashamasa ziyon ko'rishi haqida asr surasida aytadi asrga qasam inson zoti borki ziyonda magar iymon keltirib solih amal qilgan va bir birini haqqa chaqirgan va bir birini sabrga bundan mustasno deydi va oxirgi oyat rad surasining qirq ikkinchi oyati kofirlarni tahdid qilib aytadi yaqinda kofirlar oqibat diyori kimniki bo'lishini biladilar bugun oltinchi sentyabr ikki ming yigirma ikkinchi yil shuaro surasining o'ninchi yakuniy bo'limini o'rganamiz bunda asosan qur'on haqidagi shubhalarga javob beriladi birinchi <laughs> mavzuda rasulullohni kohin ya'ni polbin deganlarni shubhalariga de javob beriladi bu qur'on kohinlarni so'zi emas kohinlar o'zi kim ular qanaqa ish qiladi va u shirk ekanligi kohinlik bu kitob bo'lsa shirkka qarshi kurashib kelgan shundan kelib chiqib shirk mavzusiga o'tiladi keyin orada bir qisqacha shirkdan ogohlantirilib qavm qarindoshlarni ham undan ogohlantirishga to'xtaliadi keyin kohinlarga shaytonlar vahiy olib tushishligi haqida farishtalar emas mana shu haqida gapiriladi va ularga kimlar ergashadi kishi unga kim ergashayotganiga qarab ki uni yo'nalishi belgilanadi chunki payg'ambarimizga kim ergashyaptiyu folbinlarga kimlar ergashadi qaranglar deb shu misol keltiriladi keyin qur'on sher ham emasligi chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam shoir emasliklari aytilinadi shoirlarni alomati nima ularga kimlar ergashadi va she'r asli yomonligi magar bundan mo'minlarni sheri olloh yo'lida din yo'lida she'r aytishsa mustasnoligi va oxirgi mavzuda esa kofirlarga zolimlarga tahdid bilan sura yakunlanadi o'tgan darsda ikki yuz o'ninchi oyatga yetib keldik olloh aytadi bu kitobni shaytonlar uni tushirib kelayotgani yo'q va bu ularga loyiq ham emas va ular unga qodir ham emaslar ular eshitishdan albatta to'silgandirlar odamzod qiziq ekan eng rostgo'y xaloyiq payg'ambarlarni eng kazzob polchilarga tengashtirishgan va, va farishtalarni eng rostgo'y omonatdori jabroil alayhissalomni eng kazzob maxluqlar shaytonlarga tenglashtirishgan payg'ambarimizni polchi deyishyapti u kishiga vahiy olib kelayotgan farishtani esa shayton deyishyapti odamlar tarixga qarab bu narsadan ajablanishi mumkin lekin aslida buguniga qarasa bugunda ham xuddi shunaqa gaplar bo'layotganligini ko'pchilik bu e'tibor qilmaydi bugun en ham eng haqni aytgan odam odamlar nazdida eng shayton odam bo'lib ko'rinadi hatto ularni gapirishida shunday nafratidan his qilasiz shayton deganda sheyga ham urg'u berib bu shayton bu buni eshitmanglar deb gapiradi demak bu ilohiy sunnat davom etyapti farishtalarni eng rostgo'yini shayton deyishgan ekan odamzodni eng rostgo'yi payg'ambarlarni shayton deyishgan ekan endi hech ajablanmaslik kerak bugun ham haqni aytsangiz sizga qarab shayton deb debeydi alloh aytyaptiki buni shayton olib tushmaydi shaytonlarni ishi hammas bu <laughs> <laughs> degani laysa min d shaytonlarni istagi emas bu chunki shaytonlar nimani istaydi faxsh munkar harom harish yolg'on ularni faoliyati emas bu degani qur'onga qarasak payg'ambarimizni hayotiga qarasak hech qachon bunaqa narsalarga buyurmaganlar unaqa narsalarni amal ham qilmaganlar amri maruf qilganlar nahiy munkar qilganlar qur'on ham sunnat ham shundan iborat odam hayoliga kelgan gapni qo'yib yuboraveradimi men aytayotgan bu sifatga bu ayblanayotgan odam yoki kitob tushadimi deb o'ylab ko'rmaydim birinchidan demak shaytonlarni istak yo'nalishi emas bu qur'on yo'nalishi deyapti chunki ular nordan yaratilgan ikkinchisi mana ular qodir qodiremas deyaptiku shaytonlar vahiy olib tushishga chunki ular nordan yaratilgan ya'ni olovdan yani, vahiy olib tushishga nurdan yaratilingan maloyikalar loyiq o'shalar yaraydi shuning uchun ham bugun oddiy to'lqinlarni qarasak mana telefonlar to'lqinlari radio to'lqinlarni nima tashiydi mana shu to'lqinlarni nurmi normi nur nurlanish orqali radio to'lqinlar paydo bo'ladi nor nur. orqali ya'ni olov orqali emas ana yani shu tabiatdan bitta dalil vahidni tashish bu shaytonlarni ishi emas chunki ular nordan farishtalarni ishi bu ularki nurdan shuning uchun ham deyapti ular qodir hammas vahiy tashishga shaytonlar ular eshitishdan chetlatilganlar ham ya'ni eshitaman desa yani, ham urinib ko'rsa ham eshitolmaydi buni tushunish uchun h bir misolini aytamiz elektr o'tkazadigan simni ustiga qoplangan <laughs> mana moslamalar bor plastiklar rezinkalar ana shu vasailul azl deyiladi elektrni chetlatish yoki cheklash vositalari endi o'sha simni ichidagi elektr istasa ham qanchalik quvvatli elektr toki bo'lsa ham u ustiga qoplanib qo'yilgan plastik sabab tashqariga chiqolmaydi endi jinlar ham mana shunaqa deyapti alloh birinchidan o'zi ular xohlamaydi vahiy tashishlikni ikkinchidan qodir emas uchinchidan istab qodir bo'lgan taqdirda ham ular o'rab qo'yilgan vahiy olamidan unga yetolmaydi eshitishdan degani ana shu vahiyni eshitishdan samodagi gaplarni ge eshitishdan to'sib qo'yilgan ular bu haqida jin surasining sakkizinchi oyatini tafsirida o'tdik jinlarni o'zlari e'tirof etib aytishdi biz samoni qattiq qo'ruqlanayotganligini uchqunlar bilan bizga qaratib otilinishini topdik agar quloq solamiz desak haydalamiz dedi xususan vahiy kelgan zamonda ular butkul osmondan uzildi avvallar garchi o'g'rincha eshitib yurgan bo'lsa ham endi olloh shaytonlarni uch xil ko'rinishda vahiydan uzilganligini zikr qildi birinchi istamaydi ikkinchi qodir bo'lmaydi uchinchi bular o'zi undan chetlatilgan ana shundan bir foyda kelib chiqadi shaytonlarga ergashganlar ham vahiydan mana shu uch uslubda mahrum bo'ladi birinchisi o'zi eshitishni istamaydi vahiyni qur'on aytsangiz ham hadis aytsangiz ham eshitishni istamaydi ikkinchi eshitgan taqdirda ham tushunmaydi aytaylik bir eshitibdi va tushunibdi deylik uchinchisi amal qilmaydi baribir agar kimda mana shu uchta sifat yoki ularni biri topilgan bo'lsa bilingki bu shaytonlarni vahiydan mahrum qilinganligi kabi bu odamni ham vahidan mahrum qilingan kimdadir uchalasi ham topiladi eshitmaydi ham tushunmaydi ham amal ham qilmaydi kimdadir ba'zilari topiladi eshitadida lekin tushunmaydi eshitadi tushunadida lekin amal qilmaydi keyin alloh taolo aytadi olloh bilan birga boshqa ilohga duo qilmang azoblanganlardan bo'lasiz rasululloh sallallohu alayhi vassallam hech ollohga qo'shib boshqaga duo qilmaganlar lekin doim aytamiz qur'ondagi bu uslub qizim senga aytaman kelinim sen eshit uslubi olloh rasuliga aytadi ummat eshitsin bui shirk hech kimga kechirilmaydi hatto payg'ambar alayhissalom aytaylik farazand shirk qilsalar ham olloh aytyaptiki azoblanganlardan bo'lasiz deyapti shunday odam axir deb shirkka uzr berilmaydi hech <laughs> kimga endi savol tug'iladi oyatga qarasak f harfi bilan boshlanyapti fa la tadou deb arab tilida f harfi bog'lovchi harflardan bir gapni yuqoridagi gapga bog'laydi yuqorida folbinlar masalasi haqida gap ketdi shaytonlar haqida ya'ni ular vahiyni olib tushmaydi endi shirkka o'tib ketilyapti nima bog'liqlik bor bu ikki mavzu o'rtasida bog'liqlik shundaki modomiki ular osmondan to'silgan ekan g'aybni bilmaydi odamlar ko'pincha folbinga borib g'ayibdagi hodisalarni bilaman deb mushrik bo'ladi ollohdan boshqaga qurbonlik qildiradi folbinlar qon chiqartiradi g'aybni bilaman deb davo qiladi hammasi shirk amal bo'ladi yani ana shu uchun endi kezi kelganda degan uslubda modon polbinlar shaytonlar haqida ekan o'sha polchiga borib shaytonga borib un tasdiqlab kofir mushrik bo'lma azoblanganlardan bo'lasan deb ogohlantirilyapti mana shu shirk mavzusini yuqoridagi mavzuga bog'liqligi ikkinchidan yuqoriga bog'liqligi polbin o'zini azoblanishi haqida o'zi aytadimi hech qachon polbinlar meni odamlar bilan aloqam zo'r odamlar deganda o'sha jinlarni aytadi ya'ni ulrbir og'iz aytsam ishimni qilib beradi deb katta gapiradi folbinlar agar rasululloh sallallohu alayhi vasallam kofirlar aytgandek polbin bo'lsalar u kishiga kelayotgan jinlar aytgan gaplarni rasululloh ummatga aytib beradilarmi mana menga odamlarim aytyapti men azoblanganlardan bo'larkanman deydilarmi folbin bo'lsalar folbinlar hech qachon o'ziga qarshi bunaqa gaplarni gapirmaydi bu rasulullohni payg'ambar ekanliklaridan o'zlariga qarshi gap bo'lsa ham azoblanganlardan bo'lasiz degan gap shuni qur'onda aytib beryaptilar qur'onni bizga yetqazib beryaptilar uchinchidan folbinlar siyosati ollohdan boshqaga duo qil ustiga quriladi paloncha ruhga qurbonlik qil faloncha otaga qon chiqar degan narsaga rasululloh esa hech kimga atab duo qilma deyaptilar ollohni so'zini yetkazib bu ham u kishini folbin emasligidan endi keyingi oyatda aytadi va yaqin qarindoshinglaringizni ogohlantiring ashira urg'aymog'ingiz degani endi buni yuqoriga nima bog'liqligi bor chunki aksar holda insonni ana shu ayollari qarindoshlari ichida shunaqangi folchiga borish uni tasdiqlash qon chiqarish narsalari sodir bo'ladi shuning uchun ham endi shu narsadan yaqinlaringizni ogohlantiring deyapti qancha haqi tanigan odamlar bor onasi shunaqa polchiga borgich otasi yoki ukasi xotini an shunaqa bo'ladi keyin inson islohotni birinchi o'rinda atrofidagilar yaqinlaridan boshlaydi aks holda odamlar birinchi aytadigan gapi o'zingnikini bil deydi shuning uchun ham umar roziyallohu anhu bir qaror chiqarsalar ahli oilasini yig'ib ularga birinchi bo'lib o'shani tadbiq qilib aytardilarki agar qaysilaring shunga zid qilganinglarni ko'rsam musulmonlarga ibrat qilaman birinchi bo'lib jazoni sizlardan boshlayman deganlar ikkinchidan qarindoshlarni haqqi beginadan ko'ra ustimizda ko'proq agar ularni ogohlantirmasak o'shalar ertaga yoqamizdan tutadi sen shuncha menga yaqin bo'lib nega aytmaganding deydi shuning uchun tahrim surasining oltinchi oyatda o'tdik olloh aytdiki quvakumo o'zinglarni va ahliylarni do'zaxdan asranglar dedi uchinchidan agar ularni da'vat qilsak va da'vatga ergashishsa bu da'vat yo'liga quvvat bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek lut alayhissalomdan keyin olloh qanday payg'ambar jo'natgan bo'lsa albatta qavmini ichida quvvat ichida jo'natgan deganlar qancha payg'ambarlarn siyratida o'tyapmiz urg'aymog'ing bo'lmaganda seni yuborardik deyishgan rasulullohni ham mana urg'aymoqlari himoya qildi shuning uchun ham da'vat yo'liga kerak bu yaqinlar kishini yonida turish kerak shuning uchun birinchi o'shalarni ogohlantiring deyapti to'rtinchidan dunyoda shariatni ahkomlari qarshisida va oxiratda olloh huzurida qavm qarindoshchilik foyda bermasligini odamlarga ko'rsatish kerak din siyosati oldida hamma barobar qonun oldida hamma teng avliyoni bolasi bo'ladimi payg'ambarni bolasi bo'ladimi gunoh qilsa jazolanadi dunyoda ham oxiratda ham ana yani shuning uchun ham shu şu oyat tushgan paytda rasululloh sollallohu alayhi vasallam borib qurayshni yig'ib vey quraysh jamoati men sizlarni ollohdan qutqara olmayman amal qilinglar deganlar keyin xoslab Abdu ey abdul muttolib jamoati amal qilinglar men sizlarni ollohdan qutqara olmayman dedilar keyin yanada de xoslab ey abbos ibn abdul muttolib amal qiling men sizni ollohdan qutqar olmayman deganlar keyin yana de xoslab ey rasulullohning ammasi sofiya amal qiling men sizni ollohdan qutqara olmayman dedilar yanada xoslab keyin ey rasulullohning qizi fotima amal qil men seni ollohdan qutqara olmayman deganlar xoslab shu joyiga urg'u berishlarini qarang rasulullohni ammasi rasulullohni qizi deb toki qiyomatgacha chiqadigan o'zini to'ralar ishonlar oqsuyaklar sayyidlar deyuvchilarga hujjat qoldirmaganlar agar amal qilmasang men senga hech qanday foyda bermayman deganlar rasulullohni boshqa so'zlarida ham o'tdik amali kechiktirgan kishini nasabi oldinga o'tkazolmaydi beshinchidan yaqin qarindoshlarni ogohlantiring deyotganini sababi ko'pincha davatdagi kishilardan atrofidagilar mahrum bo'ladi qancha bugun ummatni o'qitayotgan qoriyu qurollar yetishtirib chiqarayotgan odamlar borki ummat tarbiyalayman deb yurgan qarasangiz bolasi o'zi tarbiyaga muhtoj bo'ladi xotini o'zi tarbiyaga muhtoj bo'ladi yaqinlari o'zi tarbiyaga muhtoj bo'ladi ular undan mahrum bo'ladi buni ikki xil sababi bor asosan birinchisi odam shu da'vat yo'lida rutinga tushib qolishi ya'ni odatga aylanib qoladi unga da'vat nima muhimroq bundan men shu odatni buzib bo'lsa ham shu ishni qilishim kerak deb o'ylab ko'rmaydi eng yomon narsa kishi ana shunday bitta odatga tushib qolib ha bundan ham muhim ish borku degan narsani unutish shuning uchun ham bir xil kunlar o'tib ketaveradi ko'rasiz keyin oradan o'n yil o'n besh yil o'tgan bo'ladi bu odam ummatni tarbiyalayman deb yuribdi qarasa o'zini ayolimi bolasimi eng tarbiyasiz odam bo'lib qoladi ana shuning uchun birinchi o'rinda yaqinlaringizni ogohlantiring deyapti olloh ikkinchi sababi insonda ixlos noqisligidan yaqini qolib begonaga intilaveradi chunki begonadan barakalloh mashaalloh degan gaplarni de işte eshitadi de odam qoyil mana rahmat sizga degan gaplarni yoki dunyoviy manfaatlar keladi undan yordamlar beradi ammo inson o'zini yaqindagilarga bola chaqasiga yaxshilik nasihat qilsa ularga bir ta'lim tarbiya bersa odatda ular unga bir rahmat aytmaydi barakallah zo'r qildiz demaydi farzand hech qachon masalan ota onasiga ana shuning uchun insonda ixlos noqis bo'lsa shu payt <laughs> ko'chadan barakallar eshitgisi kelib ko'chaga intilaveradi o'zini uyidagilarga o'rgatishligi qolib ketadi ulardan barakala deyish kelmaydi chunki shu bilan keyin uyni ichidagilar <laughs> betarbiya bo'lib qoladi ana shunda olloh ogohlantiryaptian yaqin qarindoshlaringizni birinchi bo'lib ogohlantiring ogohlantiringeyapti keyin yana bir sababi bor buni uchinchi deb qo'shsak ham bo'ladi bu insonni o'sha atrofidagilardagi muammo aslida uni o'zidagi muammo emas da'vatchini ya'ni atrofidagilarni e'tiborsizligi u da'vatchiga o'zimizda aytgandek oldingdan oqqan suvni qadri yo'q deydi bir odam olimmi da'vatchimi doim ahli oilasini yaqinlarini yonida bo'lgani uchun uni qadri bo'lmaydi ularga besh begonalar bir marta o'tirib suhbatini eshitsam deydi ular esa oldida o'tirib foydalanmaydi ibn asakir rahmiulloh hikoya qiladilar abdulvahid dmashqiy rhda u kishi tobiin ya'ni bir kuni sahobiy abu dardo roziyallohu anhuni ko'rib qoldim deydi masjidda o'tirib odamlarga hadis aytyapti fatvo aytyapti bir chekkada bolasi o'tiribdi yana masjidni bir chetida ahli bayti uni gaplashib gap sotib o'tirishibdi tangoma qilib deydi abu abudardo bu yerda dars de aytyapti keyin u kishiga aytishdi işte odamlar nimaga odamlar sizdagi ilmga rag'bat qilib dunyo nari chekkasidan kelyapti ahli baytiz a yerda gap sotib o'tiribdi yani. degan shunda abdu dardo roziyallohu anhu aytganlarki chunki men rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan aytganlarini eshitganman al al va dunyoda odamlarning eng zohidi ambiyolar va ambiyolarga eng qattiq ozor beradigani esa ularning eng yaqinlari deganlar hamma payg'ambarga va payg'ambarga ergashgan ulamolarda ham xuddi shunday eng ko'p ozor e'tiborsizlik beparvolik yaqinlardan keladi eng kamida foydalanmaydi va aksar holda zarar ham beradi va buning tasdig'i ollohning kitobida ham deganlar mana alloh mana shu oyatda aytgan shora surasining ikki yuz o'n to'rtinchi oyat yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring so'ngra abu dardo roziyallohu anhu aytadilarki ana shu kabi ya'ni payg'ambarlarga eng ozori ko'plar ularning eng yaqinlari degandek deganlar olimlarga ham odamlarni eng e'tiborsizi ularni ahli bo'ladi to ulardan ayrilmaguncha uni qadrini bilmaydi degan ana yani shuning uchun men odamlarga dars aytyapman bu yerda bola chaqam o'ynab o'tiribdi degan maqsad mana shunaqa hodisadan olloh ogohlantiryapti shuning uchun ham birinchi bo'lib o'shalarni yaqin qarindoshlaringizni ogohlantiring dedi endi ba'zilar mana shu oyatdan bir shubha oladi mana qur'onda aytgan sizlarni payg'ambaringlar o'zini urg'aymog'iga kelgan ki deydi chunki yaqin qarindoshinglarni ogohlantir deyaptiku bu johillik aslida bitta oyatni olib olib boshqa oyatga qaramaslik bu oyatni ma'nosi faqat shularni ogohlantir bas degani emas shulardan boshla degani keyin boshqalarni ogohlantirasan degani dalil bu gapga furqon surasining birinchi oyati olloh rasuli haqida aytadiki aytadikiolloh taborak bandasiga furqonni ya'ni qur'onni tushirdi butun olamlarga nazir ogohlantiruvchi bo'lishlik uchun mana aytyaptiku butun olamlarga deb qanday qilib inson endi bitta oyatni olu olib olib qarindoshigagina ogohlantiruvchi arablarni payg'ambari deydi u kishini bu havoi nafsdan boshqa narsa emas mu oyatni olib olib muhkam oyatni tashlash modom demak birinchi yaqinlarimizni ogohlantirar ekanmiz keyin begonalarni butun olamlarni ogohlantirar ekanmiz mana bu dalilki bizni shariatimiz ha o'zi javob beradida degan uslub ustiga qurilmagan hamma o'zini bilsa bo'ldi birovga ishing bo'lmasin deyilmaydi shariatda ishimiz bo'ladi birovga eng yaqin yaqin qarindoshlardan boshlab besh beginagacha odamlarni ogohlantiramiz endi mo'minlarga bo'lsa qanotni pastlatar ekanmiz osmondan kelib ogohlantirish kerak ekan deb ularni oyoq uchida ko'rsatib unaqa gapirmaymiz shuning uchun ham keyingi oyatda alloh aytadiki va o'zingizga ergashgan mo'minlarga qanotingizni pastlating deydi qanotni pastlatish bu kinoya gap ba'zi johillar bor ana shu lug'atni tushunmaydi ana shunaqa gaplarga yopishib oladi e qanot bo'larkanmi odamda pastlatish kerakmande kinoya bu ya'ni kamtar bo'ldi qush chunki masalan uchib ketayotganda tepada yerga qo'nish uchun nima qilish kerak qanotni pastlatish kerak ana shunga o'xshab voy baland uchib yurma degan odamga ham osmonlarga uchib ketma o'zingcha kibrlanib pastroq tush qanotni pastlat degani shu o'zingga ergashgan mo'minlarga qanotingizni pastlating deyapti mana bu dalilki islomda hukm markaziylashgan bo'lsada ya'ni bitta boshliqqa bo'ysunilsada lekin bu degani o'sha boshliq endi butun ummatni ustiga chiqib olib bilganini qilar ekan diktator bo'lib ketar ekan mustabid bo'lar ekan degani emas aksincha bugun teng huquqlilikni xalq hokimiyatini da'vo qilayotgan tizimlarda <laughs> bitta odam bosh bo'olib mana shunaqa mustabid bo'lib osmonlarga uchib ketganini ko'rasiz lekin islomda hech qachon na payg'ambar alayhissalomni naki rasulullohga ergashgan xulafayrosh dinlarni haqqoniy xalifalarni odamlarni ustidan bunaqangi mustabid bo'lib ketganini ko'rmaysiz alloh rasululloh sallallohu alayhi vasallam haqida aytdi allohning rahmati bilan ularga mo'minlarga yumshoq bo'ldingiz agar qo'pol qalbi qattiq bo'lganingizda atrofingizdan qochib ketishardidedi bu gapni gapirayotgan odamlar nima uchun bunday xulosaga keladi ki birinchidan islomni davo qilgan noto'g'ri yo'nalishdagi odamlarni ko'rib islom shu deb o'ylaydi masalan tarixdagi zolim podshohlarni musulmonchilikni da'vo qilganlar yoki zolim ulamolarni bugungi kundagi saroy mulalarni ko'rib bular mana odamlarni o'ziga sig'intiradi biri o'tiradi tepasida uni qolganlar yelpib o'tirish kerak undan qolgan tora suvni yani ichish kerak ana shunaqa qilib islomni shu deb o'ylaydi islom bitta odamni feli emas ikkinchidan ular mo'minlarga yumshoq bo'l o'zingga ergashgan mo'minlarga qanotingni pastlat degan joyini tushunmaydi butun insoniyatga yumshoq bo'lish kerakda deb o'ylaydi olloh aytmayapti bu yerda qarang kofir munofiqlarga qanotingni pastlat ularga ham yumshoq mo'minqobil bo'l demayapti o'zingizga ergashgan mo'minlarga yumshoq bo'ling qanotingizni pastlating deyapti bunga o'xshagan oyat hijr surasining sakson sakkizinchi oyatida ham keldi qanotingizni mo'minlarga pastlating endi yani shora surasida kelyapti ma o'zingizga ergishgan mo'minlarga qanotingizni paslating ammo kofir munofiqlar haqida esa esajohil kofirlarga urush qiling ularga qo'pol bo'ling degan o'zi ham ana shunday johil munofiq va kofir bo'lganlar bugun o'sha arami kelib qur'ondagi mana shu uslublardan yo hammaga shunaqangi bo'l deydi ya'ni yumshoq bo'l yoki keyin bir yo'la o'zi islomni ayblaydi bu islom o'zi odamzodga ana shunday qo'pollikni olib kelgan holbuki o'shanga o'xshagan munofiq kofirlarga qo'pollikni olib kelgan islom o'shanda ham sharti bor to'g'ridan to'g'ri kelib biz o'sha munofiq kofirga qo'pol bo'lmaymiz balki olloh firavnga ham yumshoq gapir dedi muso alayhissalomga vahiy qilib davat qilamiz tushuntiramiz yaxshilik bilan kor qilmasa keyin unga qo'pol gapiramiz maqsad mana shu joyga e'tibor berish kerak hammaga tabassum qilib yuravergan odam bu yaxshi mo'min mana shu axloqlik deyilmaydi kofir munofiqqa shiddatli bo'lgan odam ha bu judayam badjahl axloqsiz deyilmaydi olloh o'zingizga ergashgan mo'minlarga qaotingizni pastlating deyapti ammo bugun saroy qullarida ko'rasiz tamomi buni aksini qilishadi ular ularga ergashmaydigan hukumat vakillariga qanotini pastlatadi hukumat hech ularga ergashmaydi aksincha ular o'sha hukumatga ergashadi ammo o'zlarini ergashtirib yurgan odamlarga va boshqa mo'minlarga esa ular osmondan kelib gapiradi qo'pol muomala qiladi meni hurmat qil deb ulardan kelib bo'lsa talab qiladi men sayyidman deydi men ahli ilmman meni hurmat qilmasang rasulullohni hurmat qilgan qilmagan bo'lasan deb gapiradi o'ziga ergashganlarga qanotini baland tutadi unga ergashmaydigan balki u o'zi ergashib yurgan hukumat vakillariga qulluq qilib boshini egib qo'lini ko'ksiga qo'yib qanotini past tutib o'tiradi ularni oldida hech qachon payg'ambarlarni yo'li emas bu payg'ambarlarni yo'li aksi unga ergashmaydigan kofir munofiqlarga baland turish oldida uni ammo o'zlariga ergashgan mo'min musulmonlar oldida esa past turish kamtar bo'lib buni al kufar asidd baynahum oyatning tafsirida ham o'tdik kofirlarga <mukafurlarke> shiddatlik o'zini o'rtasida esa rahmdil bo'ladi endi ular bizga osiy bo'lishsachi qavm qarindoshmi begonami kim bo'lsa ham da'vatga ijobat qilmasa ya'ni nima qilamiz ular bilan yoqalashaveramizmi yo'q biz yetkazdik endi ulardan javobgar emasmiz shuning uchun keyingi oyatda aytadi agar ular sizga osiylik qilishsa ayting men sizlar qilayotgan amallardan endi javobgar emasman mana shuni ham aytdik haq davat alomati odamlarga yetkazadi keyin yoqalashavermaydi bo'ldi meni ishimni qildim deydi javobgar emasman endi sizlarni amalinglardan endi e'tibor beraylik men sizlarni qilayotgan amalinglardan bariyman deb ayting bariyman degani birinchidan shu javobgar emasman degani ikkinchidan bezorman degani faqat amaldan bezorman qavm qarindoshdan bezorman deyilmaydi ekan garchi qavm qarindosh kofir bo'lsa ham osiy bo'lsa ham siyla rahm qolaveradi ulardan aloqalar uzilmaydi amaldan barovat qilinadi mana buning tasdig'i imom buxoriyda kelgan hadis mana shu oyat tushganda qarindoshlaringizni ogohlantiring degan rasululloh chiqib yuqoridagi ishni qilganlar qurayshni qurayishni abdul muttolibni hammasini yig'ib ularga ogohlantirish berib keyin oxirida aytadilarki <gayru> lekin sizlarni men bilan o'rtanglarda siyliy rahim bor men uni namligini namlab turaman deganlar ya'ni quritib qo'ymayman uzib qo'ymayman aloqani baribir bari ham degana ana shuni ba'zi nodonlar <laughs> noto'g'ri tushunib otasi bilan onasi bilan qavm qarindoshi bilan da'vatdan keyin aloqani uzib yuboradi ular itoat qilmadi davatga deydi olloh aloqani uz demagan mana shuni aytyapti amaldan bariman o'zlaridan endi men uzilib ketaman sizlardan dema <laughs> kimdir aytsaki axir ibrohim alayhissalom uzilib ketdilarku qavm qarindoshidan desa chunki ular haydabyubordi u kishini nima de. qilsinlar endi o'tga otishdi olovga olovda yonib o'tiraversinlar sizni ham haydasa siz ham mayli keting lekin nodom hech kim sizni haydagani yo'qmi uz. o'zidan o'zi kofir meni qavm qarindoshim deb ulardan aloqa uzib uzuborimaydi abu doda roziyallohu anhuni bir akalari yoki ukalari qarindoshlari deyilgan shunaqangi bir yomon ishlarni qilib yurganligi xabari kelgan paytda odamlar u kishiga aytgan ha palonchi qarindoshingiz shu ishni qilib yuribdi kan yomon ko'rmaysizmi endi uni deyishganda aytganlar men uni amalini yomon ko'raman u baribir meni qarindoshim bo'lib qolaveradi deganlar mana shu oyatni misol qilib maqsad mo'min odam o'zini laylaklar tashlab ketgandek his qilmaydi ya'ni osmondan tushib qolmagan karın o'sha qarin qarindoshlarni ichida katta bo'ldingiz o'shalar sizni dunyoga keltirdi sabab bo'ldi shuning uchun ularda hech bo'lmaganda siaham aloqasini ushlab qolib ammo amallaridan bariyligini ya'ni javobgaremasligi amalidan bezorligini e'lon qiladi endi yani mana shu oyatdan yana ikkita foyda chiqadi birinchisi agar rasulullohni qavm qarindoshlari u kishiga osiy bo'lishsa rasululloh ulardan bari ekanlar amallaridan ham ularni o'zlariga ham endi hech narsani rasululloh foydalari tegmaydi mana shuni aytdik sayyidlik eshonbuvalik oq ok suyaklik agar inson amal qilmasa rasulullohni qarindoshligi unga foyda bermaydi rasululloh uni amalidan men bariman deganlar olloh shuni buyurgan ikkinchi foyda inson biror odamni amalini yomon ko'rsa uni aytish kerak ekan yomon ko'raman ichingda yomon ko'r aytma hech kimga islom hech kim yomon ko'rishga buyurmaydi degan johillarni fikri to'g'ri emas ekan olloh aytyaptiki ichingizda yomon ko'rib qo'ying emas bari ayting bari men bariyman bezorman siza bugun ba'zi johillar shundayda biz sekular jamiyatda yashayapmiz hamma o'zi javob beradi hech kimga aytma bu gaplarni o'zingni bil yomon ko'rsang ichingda yomon ko'r deb deadi yo'q biz ichimizdagini yomon ko'rib yuravermaymiz qo'l degan olloh ayt yomon ko'raman yomon odamlarga yomonsan deymiz va amalingni ham yomon biz amalingdan barovar qilamiz deymiz endi modom inson qavm qarindoshga bunaqa qilib men sendan bezorman amalingdan de birdan unga xayol keladiki qarindoshlardan bunaqa qilib yaxshi yomonlikka boraversak yakkalanib qolamiz yakkalangach zaif bo'lamiz zolimlar zulmidan himoyalanishga keyin qanday kuch bo'ladi bizga shuning uchun keyingi oyatda olloh ollohga suyanishga buyuradi qavm qarindoshlar agar seni yakkalab qo'ysa endi unda allohga tavakkal qilasan bu judayam muhim narsa chunki bugun qancha odam bor ota onasidan qavm qarindoshidan manfaat ko'rib turgani uchun ular da'vat qilmaydi o'ylaydiki agar hozir bularga gapirsam bu gaplar mendan ta'minotni uzib qo'yadi deydi sodda qilib aytganda ana bu ollohga emas qavm qarindoshga suyanib qolishdan shuning uchun olloh ikki yuz o'n yettinchi oyatda vov harfi bilan bu ham bog'lovchi harflardan tavakkulga buyuryapti demak qavm qarindoshdan aloqani mana shunday olloh uchun da'vat qilib uzilib qolishiga sabab bo'lsang ular uzadi baribir siz uzmasangiz ham ya'ni endi allohga tavakkal deyapti va tavakkal alal azizir rohim al aziz ar rohim zotga tavakkal qiling qavm qarindoshga emas endi nima uchun allohga tavakkal qiling demay azizir rohimga tavakkal qiling deyapti va bu azizir rohim hamma payg'ambarlar qissasini yakunida keldi yuqorida sakkiz marta keldi shuora surasi asosida endi bu to'qqizinchisi demak bu yerda ajoyib bir ishora bor payg'ambarlar siyratida ko'rdingizku azizur rohim bilan qissalarni yakunlaganini ya'ni kofirlarga olloh izzatini ko'rsatib qo'yganini mo'minlarga esa rahmatini ko'rsatib qo'yganini ko'rdingizku sakkizta misolini keltirdik endi o'zingizda ham shuni tadbiq qiling degani olloh kofirlarga aziz, aziz. izzatni ko'rsatib qo'yadi mo'minlarga rahim rahmatini ko'rsatib qo'yadi shuning uchun ham hech xavotirlanmang qavm qarindoshingiz agar da'vat sabab sizdan aloqani uzib uborsa aziz rohim zot bor o'shanga tavakkal deydi va shunday bo'ldi ham rasululloh sollallohu alayhi vasallam tavakkal qildilar abu tolib o'lsa ham islom davati to'xtab qolmadi olloh izzatini kofirlarga ko'rsatdi rahmatini mo'minlarga ko'rsatdi rasululloh sallallohu alayhi vasallam boshchiligida <laughs> endi rasulullohning hamma holatlaridan olloh boxabarligini aytadi hech g'ofil emas olloh hammasi rasululloh sallallohu alayhi vasallamni holatlari va rasulullohga ergashsa ham kim bo'lishidan qat'iy nazar ollohni nazorati ostidaligini aytadi aytadiu zot shunday zotki sizni qiyomga turganingizda ham ko'ryapti sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizni ham ko'ryapti buni asosan uch xil tafsiri bor borto'rt xil tafsiri bor ya'ni, yani sizni turganingizni yani, ham ko'ryapti u zot sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizni ham ko'ryapti deganini birinchi tafsiri ibn abbos roziyallohu anhudan keladi sizni turganingizni ham ko'ryapti degani hayotga kelganingizdan sizni olloh ko'rib asrab <laughs> muhofaza qilib turibdi ammo sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizni ko'ryapti degani o'tmishdan payg'ambarlar naslidan nasldan naslga o'tib kelishingizni ko'ryapti sajda qiluvchilardan maqsad bu yerda o'tmishdagi rasulullohning ajdodlari bo'ladi ya'ni payg'ambarlar va mo'min ajdodlari taqallubuk degani o'shalarni pushtida de, aylanib aylanib bir biridan o'tib kelishligingizni olloh ko'rib turibdi endi bunda maqsad shu bo'ladiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana ibrohim alayhissalomdan hojarga ko'chdilar ibrohim alayhissalomni qancha o'ldiraman deb olmadi hojar qancha qiyinchiliklar ko'rdi makkada lekin rasululloh ismoil alayhissalom tug'ildilar ismoi alayhissalomdan u kishini nasllari nasrllari rasululloh sallallohu alayhi vasallam chiqdilar maqsad ana shu <şu, gülüyor> sizni shuncha o'tmishda ajdodlaringizni pushtidan pushtigacha ko'chirib yurgan olloh endi bugun dunyoga kelib qoyim bo'lganingizda tashlab qo'ymaydi degani agar allohga tavakkar qilsangiz endi ba'zi ulamolar bu tafsirni juda judayam g'arib deydi ya'ni to'g'ri emas sababi bu yerda olloh aytyaptiki mana turganingizda ko'radi deyapti otalarini pushtida qanday turadilar rasululloh deydi bunga aytdik javob turganingizda degandan maqsad otalaringizni pushtida turganingiz emas dunyoga kelib oyoqqa turganingizda ham sizni himoya qilyapti asrab avaylab va ajdodlaringizni ham naslida sizni himoya qilib kelgan degan shundek ba'zilar bunga shubha qilib aytadiki axir rasulullohning hamma ajdodlari sajiddin bo'lmaganku to'g'ri bobolari abdul muttolib kofir edi otalari ham kofir edi o'zlari aytganday otam do'zaxda dedilar va ulardan avvalgilarda ham ko'p kofirlar bor edi maqsad bu yerda ibn abbos roziyallohu anhu shuning uchun aytganlar ambiyolar pushtidan pushtiga püştü, o'tib kelganligi nazarda tutilyapti u kofir ajdodlar emas deganlar nima bo'lganda de, ham abbos roziyallohu anhuni tafsiri bu bizni gapimiz emas maqsad olloh bir insonni chiqarishni istasa uni shu yetti pushtidan degandek u asrab avaylab o'zi olib chiqar ekan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni ana shunday olib chiqdiolloh ikkinchi tafsir turgan paytingiz sizni ko'radi deganda qiyomilalga turgan paytingiz yolg'iz namoz o'qiyotgan paytingizda sizni ko'rib turibdi sajda qiluvchilar ichida ham sizni ko'radi degani jamoatda namoz o'qiyotganingizda ham sizni ko'ryapti olloh demak bundan endi ikki foyda chiqadi birinchisi kishini yolg'iz namozi bo'lishi kerak ekan olloh sizni ko'rsin yolg'iz namoz o'qiyotgan vaqtda hina taqvon bitta o'zingiz turib namoz o'qiyapsiz olloh sizni ko'rsin shunaqa payt bugun aksar o'zini mo'minman degan odamlarda mana shu hislatni olloh unda ko'rmayapti ya'ni bir o'zi turib namoz o'qiyotgan holati yo'q namoz faqat masjidda tolai masjiddan chiqqanda namozi yo'q endi masjid yo'q joylarda yoki ayollarda bo'lishi mumkin bitta o'zi namoz o'qish ularda ikkinchi hislat bo'lmaydi endi u jamoatga chiqib namoz o'qish olloh ikkalasini ham ko'rishni istar ekan mo'minda birinchisi bitta o'ziz turib namoz o'qishizni ikkinchisi taqallubak fiiin sajda qiluvchilar ichida aylanib namoz o'qishingizdi ya'ni jamoatda namoz o'qishgiz ikkinchi foyda mana shu edi mana shu oyatdan jamoatga dalil olgan ulamolar jumladan mana muqotil rohmatulloh abu hanifa rohmaullohga aytadilar bir kuni jamoat namoziga qur'ondan dalil bilasanmi abu hanifi rahmaulloh hozir zehnimga kelmayapti deydilar muqotil aytadilarki mana shu oyat taqallubika f sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizni ham olloh ko'ryapti bu jamoat deganlar endi ayting bir bu, odam bo'lsaki na yolg'iz holda olloh uni namozda turganda ko'rmasa na sajda qiluvchilar ichida jamoat ichida namozda turganini ko'rmasa qanaqa odam endi hamma gunohlari kechirilgan payg'ambarimizni shu ikki xil holatda ham olloh ko'rishni işte istayapti yolg'iz holda namozda ham jamoat holda namozda ham endi bugun o'zi hech namoz o'qimay namozni gunohkorlar o'qiydi degan odamni ahvoli nima endi olloh uni faqat fisq fasod holatida ko'rsa qalbim toza degan gap o'tadimi end bu tafsir ato atorhmulloh va ikrima rohimaullohlar tobiinlardan rivoyat qilingan uchinchi tafsir <laughs> turgan paytingizda deganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam qiyomda turganlarida olloh kishini ko'rib turganligi sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizda degani bo'lsa rasululloh namozda turib qiyomda orqadagilarni ham xuddi ichida aylanib yurgandek ko'rib turganlar ularni ana shu nazarda tutilyapti deyishgan o'zlari aytganlar men sizlarni ortimdan ham ko'raman oldimdan qanday de ko'rsam deganar demak rasululloh oldiyu orqalarini qanday ko'rib turgan bo'lsalar namozda xosa alloh rasullga aytyaptiki olloh sizni ta ana shunday oldingizu ortingizdan ko'rib muhofaza qilib de demak rasulullohga o'zlarini hislatlari bilan olloh o'zini hislatini tushuntirayotgan bo'ladi siz qanday ko'ryapsiz oldiyu orqangizda ashoblaringizni biz batari sizni mana shunday ko'rib turibmiz oldiyu orqangizdan xavotirlanmang ha, ollohga tavakkal qiling degan keyin taqallubni o'tirish turish ma'nosi ham bor demak qiyomda turganingizda ham ruku sajdaga o'tirib turganingizda ham olloh sizni ko'rib turibdi degan ma'no chiqadi to'rtinchi tafsir mavrdiy rohh keltirganlar buni turganingizda sizni ko'ryapti degani turishdan murod jihodga turish deganlar sajda qiluvchilar ichida aylanib yurganingizda ham ko'ryapti degani mo'minlarni ichki hayotini isloh qilib yurishingiz rasululloh kambag'al bechoralarni hal ahvolini so'rardilar kasallarni ziyorat qilardilar qiynalganlarga yordam beradilar ana shu sojiddindan maqsad ichki siyosat ya'ni mo'minlar bilan siyosatizni ham olloh aylanib shahar ichida ko'rib yurishingizni ham bilyapti va kofirlar bilan siyosatizni ham tashqari hayotni tashqi siyosatni qoyim qilayotganligingizni ham olloh ko'ryapti deb tafsir qilganlar mayli biz bor tafsir shu to'rtinchisi deyolmaymiz ba'zi odamlar aytgandek hamma narsani olib borib jihodga taqanda deydiku lekin bu ulamolarni tafsiri mana hech kim aytmayotganligi uchun shu tafsirni ham xoslab aytib o'tyapmiz qolgan tafsirlar bunga zid degani emas hammasi to'g'ri endi umuman olganda maqsad bu to'rt xil tafsirdan ham olloh xosatan rasulini mana namozda uchta tafsir bo'yicha namozda ko'rib turganligini zikr qilyapti bu at tambi bil adna ilal ala deganga o'xshab kichik surat bilan katta suratlarga tanbeh berish deyiladi ya'ni olloh o'ziga eng mahbub bo'lgan namozdaki bizni ko'rib shunday xatti harakatlarimizni tomosha qilib turar ekan undan boshqa holatda odam ollohni ko'rib turganini his qilish kerak degan namozdaki chunki olloh mana shunday ko'rib turibdi bizni buyurgan amalida ya'ni buni tushunish uchun bir misol aytaman bolangizga bir ish qil dedigiz bir qarasangiz o'sha aytgan ishingizni qilyapti ekan ha yaxshi qilyapti ekan deb qarab o'tirmaysiz keyin to'g'rimi qachon bolangizga termilib o'tirasiz qilmayotgan bo'lsa agar endi o'ylang olamasalan olloh bandasini buyurgan ishini qilayotgandaki uni tomosha qilib turar ekan buyurganini qilmayotganda qaytarganini qilayotganda batarqao ko'rib turgan bo'ladi ana shuni biz his qilishimizni bizga ishora qilib shuning uchun uchuno namozda e, uni ko'rib turganini his qilishimizni buyuryapti bu ehson darajasi bo'ladi rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytganlaridek islom iymon bor undan yuqori keyin ehson bor u nima ollohga uni ko'rib turgandek sig'inasan unday bo'lolmasang u seni ko'rib turgandek bo'lib de sig'inasan yani de deganlar ana shunda inson namoz o'qiyotgan payt tasavvur qiling bugun bir odam namoz o'qiyotganni eslab og'zini ochib yotibdi bir joylarini kovlab o'tiribdi namozda tovuq cho'qgandek namoz o'qiyapti pitirlab keyin namoz tugatib shunday qarasa uni birov tomosha qilib o'tirgan bo'lsa yoki uni kameraga olib butun dunyoga tarqatib yuborilgan bo'lsa shu payt qanaqa hijorat bo'ladi odam hamma ko'ribdi meni bunaqangi namoz o'qiyotganimni deb aslida inson odamlardan hijolat bo'lmasligi kerak siz ularga sig'nyotganigiz yo'q chunki aslida hech kim ko'rmayotgan bo'lsa ham namozda turganda odam mana shunday viqor bilan turishi kerak olloh ko'ryapti uni birov kameralardan ko'rib qolsa yoki o'zi ko'rib qolsa qanday hijorat bo'lasan olloh shunday ko'rib turibdi namozda viqor bilan tur hamma joyini kovlab emas yoki tovuq cho'qlagandek o'qib emas endi namozda xosatan mana shunday viqorda olloh ko'rib turganini his qilib turish insonga tashqi hayotda bata shuni o'rgatadi shuning uchun ham ankabu surasini qirq beshinchi oyatida o'tdik olloh albatta namoz faxsh munkardan qaytaradi dedi qanday qilib mana shu uslubda olloh ko'rib turganini o'rgatadi keyin tashqi hayotda inson olloh ko'rib turibdi deb amal qiladi keyin albatta u o'zi as samiya eshituvchidir al alim biluvchidir ya'ni hamma gaplarni olloh eshityapti qalbdagi hamma kechinmalarni olloh bilib turibdi xususan namozda ham shosha pisha qanaqa qilib qiroat qilyapsiz eshitib turibdi olloh yoki namoz o'qib turib hayolingizda nimalar bor bilib turibdi olloh Bu, bundan tashqari namozdan tashqari boshqa ishlarda ham xuddi shunday yani, ana shunga tamih beryapti assami al alim ismlari bilan endi yana o'sha yuqoridagi mavzuga qaytiladi biz nima haqida gapirayotgandik o'zi qur'on folbinlarni emas jinlarni gapi emas rasululloh emaslar shuni asnosidan folbinlik shirkligi shirkdan ogohlantirilishi kerakligi undan qavm qarindoshlarni birinchi ogohlantirilishi va ulardan yakranib qolaman desa tavakkal qilish kerakligi tavakkal qilish uchun esa ollohni ko'rib turganligini his qilish <gülüş> kerakligi assami al alim ismlarini bilish kerakligi mavzularga kirib ketilindi endi yana orqaga qaytiladi asl mavzuga uki folbinlar kim o'zi s tanishtiriladi chunki ular rasulullohni yani olindeyapti ana shunday e'tibor qilish kerak qur'onni ya'ni bir gaplardan qur'onni tushunmagan odam qur'on bog'dan tog'dan kelaveradi deb o'ylaydi qanaqa kitob ekan bu bir mavzudan boshqa mavzuga sakrab ketaveradi deydi bu nodonlik johillikdan boshqa narsa emas sen oyatlarni bir biriga bog'lab tushunib qanaqangi tartibda ketayotganligini ko'rasan mana shuning uchun yana asl mavzuga qaytildi ikki yuz yigirma ikkinchi oyat men sizlarga aytaymi shaytonlar kimlarga tushib keladi ular barcha tuhmatchi o'ta ketgan tuhmatchi o'ta ketgan gunohkor kishilarga tushib keladi ular quloq soladilar va aksarlari yolg'onchidirlar maqsad folbin kimligi ular qanday ish qilishi tushuntirilyapti toki odamlar rasululloh kimligi va u kishi qanday ish qilishligini tushunsin endi bu oyatlarni tafsilotiga kirisishdan avval bitta foyda olamiz shu uslubdan hozir inson tun bo'lmasa kunduzni zulmat bo'lmasa nurni nimaligini tushunmaydi kasallik bo'lmasa sog'liq nimaligini tushunmaydi inson issiq e bo'lmasa sovuq nimaligini tushunmaydi va hokazo hamma narsa o'zining ziddi bilan bilinadi ana şey shunga o'xshab inson agar botilni nimaligini tushunmasa va botilh ahli ahlini kimligini tushunmasa haqni nimaligini haq ahli qanaqa bo'lishini tushunmaydi shuning uchun ham olloh hozir rasulini kimligini tanishtirish uchun u kishiga tushayotgan vahiy nimaligini tushuntirish uchun odamlarga folbinlar kimligini va ularga kim xabar olib kelishligini tushuntiryapti ana shu uslubdan bugun ichimizdagi g'ulum ahli havorijlar takfirchilar ularga yoki okay, moyil odamlar ana shu narsani tushunmaydi ular ollohning hukmi ollohning shariati shu gapni o'zini gapiraveradi ha uni muqobilida uni ziddi nima demokratiya kufr nimasi kufr uni qanaqa kufr qayeri uni ollohni kitobiga zid uni o'rganish kerak o'rgatish kerak odamlarga bunaqa gap tushunmaydi faqat allohni hukmida deb kerak ekan agar ollohni hukmi bu demokratiyada esa mana bu ollohning hukmi bu konstitutsiyada esa mana bu desangiz baland baland gaplar bilan davo qilib chiqishadi kim senga huquq berdi ollohning hukmini tog'utlarni hukmiga taqqoslab tushuntirishga deydi bu johillarga biz nami surasining ellik to'qqizinchi oyatida ham mana shu narsani tushuntirdik allohu amma deydi lodeydilloh olloh yaxshimi yoki ular shirk keltirayotgan narsa yaxshimi deydi kim huquq berdi shirk tog'utlarni butlari bilan olloh yaxshimi deb uni yonma yon qilib kıl zikr qilishga olloh huquq beribdi xuddi shuningdek mana bu yerda qur'onni folbinlarni gapiga payg'ambarni polbinlarga taqqoslab tushuntirilyapti shuni taniseng chunki payg'ambar kimligini taniysan folbinni kimligini qanaqa ish qilishini tushun shunda payg'ambarni kimligini qanaqa ish qilishini tushunasan bugun ba'zi odamlar <laughs> haligacha ana shu narsani tushunib yetmayapti biz mana kofirlarni tarixini o'rganyapmiz ularni siyratini o'rganyapmiz ko'pchilik odamlar shuni nima uchunligini haligacha tushunib yetganligi yo'q bundan ko'ra qur'on o'qisanglar hadis o'qisanglar bo'lmaydimi deydi aslida alhamdulillah o'qiyapmiz ham qur'on hadisni lekin uni o'qishimiz kerak ekan nima uchun shunda kofir kimligini taniysiz u qanaqa ish qilishini tushunasiz mana olloh folbin kimligini qur'onda tushuntiryapti qanaqa ish qilishligini bu juda ham muhim uslub bu aytaymi sizlarga folbin kimligini shaytonlar kimlarga tushib keladi sizlarga aytaymiu shaytonlar barcha affak affak degani o'ta ketgan yolg'onchi kazzob degani asim esa shaxsiy hayotida gunohkor odam degan yoki affak so'zlarda gunohkorlik asim fe'llarda gunohkorlik degan xullas turibsiz bo'lmag'ur kazzob odamlar shaytonlar ana shularga tushib keladi ya'ni folbinlikdan yani, bir qadam avval uni muqaddimasi bor aksar folbinlarga qarasangiz polchi bo'lishdan avval yolg'onchi birovlarni haqqini yeb yurgan aroqxo'r ayoli bo'lsa ko'pincha buzuq ana shunaqa bo'ladi hammasi emas to'g'ri ko'pincha olloh ana shuni aytyapti rasulullohga qaranglarchi u kishini folbin deyayotganlar u kishini payg'ambarliklaridan avval biror marta affakun asimlikni ko'rganmisizlar polchi bo'lishdan avvalgi shunaqangi bosqichda hech kim rasululloh sallallohu alayhi vassallam deyolmagan hamma amin diredi u kishini ishonchli kishidir edi va'dasini turib berardilar hech yolg'on gapirmaganlar yomon gunohlar qilmaganlar shu narsani hadicha onamiz tushungandilarda rasululloh o'zlari ham meni bir jin urdimikan deb o'ylab qolgan paytda yo'q hech qachon sizni jin urmaydi deganlar chunki jin urishni mana shunaqa bosqichi bo'ladi ya'ni jin urishdan maqsad polchi bo'lishdi undan oldin odam harom harshga uralashib yurib keyin polchi bo'lib qoladi olloh ana shu polchi bo'lish bosqichini tanishtiryapti ummatga toki odamlar payg'ambarni polchi demasin g'ozzaliy rohmulh aytadilar insonni ruhi hayolat olami xilma xil bo'lar ekan bir odamlarni hayolat olami maloikalarni olamiga muvofiq kelar ekan ana shu natijasida uni ruhi maloikalar ruhiga yaqinlasha boradi payg'ambarlarda va avliyolarda mana shunday bo'ladi deydilar buni natijasida ular fikrlashi gapirishi payg'ambar va avliyolarni maloikalarni fikrlashi va gapirishiga o'xshab ketaveradi borgan sari gapirsa malak tilidan gapiradi qarasa malak nazari bilan qaraydi eshitsa malak nazari bilan eshitadi lar bir odamlar bo'lar ekan ularni ruhi nafsi shaytonlarga moyil bo'ladi ular bilan keyin aloqa o'rnatadi gapirsa shaytonlardek gapiradi qarasa shaytonlardek nazar soladi hamma narsaga yomon ko'z bilan eshitsa shaytonlardek eshitadi deganlar hamma de de narsa noto'g'ri tushunadi ana shu yani malaikatul ins va shaatinul ins degani ya'ni birinchisi insonlarning maloikalari ikkinchisi insonlarning shaytonlari bular ko'r ko'rni qorong'ida topadi degandek insonlar ichidan ham folbinlari shayton va jinlarni yani topa oladi ular ana shunday affakun asim bo'lishi kerak ekan yolg'onchi kazzob osiy haromxo'r bo'lishi kerak ana shunda shaytonlar bilan aloqa o'rnata oladi ammo yaxshi odamlar bo'lsa farishtalar bilan aloqa o'rnatadi maqsad ana shu ikkalasini siyratini tushuntiryapti olloh payg'ambarimiz hech qachon bu shaytonlar bilan aloqa o'rnatadigan siyratda bo'lmaganlar demak u kishiga shaytonlar vahiy olib kelayotganligi yo'q farishtalar vahiy olib kelyapti keyin shaytonlar vahiy olib kelishligi haqida anom surasining bir yuz yigirma birinchi oyatida ham olloh aytgan shaytonlar o'zlarining avliyolariga vahi olib keladi ular kim mana shu oyatda aytilayotgan affakun asim yolg'onchi gunohkor odamlar olloh aytadiki ular quloq tashlaydilar aksari ularni yolg'onchidirlar ular quloq tashlaydi deganda de ikki xil tafsir bor birinchisi ulardan maqsad shaytonlar ular farishtalar olamiga quloq tashlaydi ya'ni quloq solib o'g'rincha eshitadi buni biz jin surasining tafsirida batafsil o'tdik sakkizinchi to'qqizinchi oyatlarda imom buxoriy va muslimda kelgan hadis bor jinlar ustma ust bo'lib osmonga ko'tarilib farishtalar olamiga quloq solishgan keyin vahiy zamonida farishtalar ularni quvib tosh bilan haydagan ana shu ular quloq tashlaydi degani ya'ni jinlar yani, farishtalar olamiga quloq ke tashlaydida keyin bir biriga gapni yetqazadi bitta gapga yuzta yolg'on qo'yib qo'shib yetqazadi deganlar keyin polchini qulog'iga kelib xuddiki idishdan suv qulqullab tushgandek liqillab ana shunday liqliq qilib qulog'iga uni to'kishadi deganlar bitta haqiqatga yuzta yolg'onni qo'shib yoki xuddiki tovuq qurqur qilgandek polchini qulog'iga qurqur qilib jinlar xabarni yetkazadi degan mana shuni olloh aytyapti aksar yolg'onchi bo'lib yetkazadi bitta haqqa yuzta yolg'on qo'shib yetkazadi odamlar keyin falon kuni polchi falonday demaganmidi mana to'g'ri chiqdi demak polchi bilarkan deb o'shanga ishonadi deganlar bitta gapiga ishonadi haqligi uchunda keyin qolgan yuzta gapiga ham yolg'on bo'lsa ham ishonib ketaveradi endi ana shu aslida hamma botil ahlini sifati yuzta yolg'onini o'zini murtlariga bitta haq gapi bilan ishontirib ishontiroradi u judayam nozik bir siyosat bugun odamlar ana shuni tushunmagandan ko'p noto'g'ri yo'llarga jamoatlarga saroy mullalarga ergashib ketyapti ular bitta haq gapni topi oladi haqiqatdan ham lekin rasululloh aytayotganlaridek unga yuzta yolg'onni qo'shadi odamlar keyin uni bitta haq gapini ana haqni aytyapti deydida qolgan yuztaga yolg'on gapini ham haq deb o'ylab ergashib ketaveradi hozirgi zamon tilida aytganda yedirib yuboradi yuzta yolg'onni bitta haq bilan yoki ba'zan bir nimalarga ular raddiya qilib qo'yadi botil ahliga ha haq ish bu raddiya qilish kerak botil ahliga attistlargami masaan davlatgami keyin mana pirimiz bizni raddiya qildi deydida murutlari ularni qolgan yuzta botilini ko'rmay ergashib ketaveradi ana shundan ogohlantiryapti botil ahlini bir ikkita haqiqat gapini deb aksar yolg'oniga ergashib ketaverma endi inson qiziq ekan botilni o'sha polbinlarni ya'ni boshqa botil ahlini ham bitta haq gapini deb yuzta yolg'onini ham ko'rmaslikka olaverar ekanda lekin yuzta gap gapirsalar birortasi noto'g'ri chiqmagan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yo'liga ergashmaydi ekan taqqoslab ko'ring folbin yuzta gap gapirsa bittasi to'g'ri yuztasi yolg'on rasululloh yuzta gap gapirsalar yuztasi to'g'ri bittasi ham yolg'on emas lekin polchini rostgo'y deydi payg'ambarimiz alayhissalomni esa kazob deydi qanaqa gap bu hozir ham xuddi mana shuni ko'rasiz haq ahlini yuzta gapidan ho'p mayli payg'ambar emas ular to'qson to'qqiztasi to'g'ri chiqadi bittasi noto'g'ri chiqib qoladri orada odamlar ana shuni ko'rib oladi mana noto'g'ri aytgan noto'g'ri degan a to'qson to'qqizta haq gapiga qaramaydi botil ahlida aksi bor to'qson to'qqizta botil gapi bor bitta -bitt to'g'ri gapi bor ana shuni to'g'ri gapini olib olib to'qson to'qqizta yolg'on gapini ko'rmaslikka olib ergashib ketadi endi ikkinchi tafsir ular quloq osadilar deganda de. polbinlar quloq osadi kimga o'sha shayton jinlarga ya'ni ular ham keyin ana qurqura qilib yetqazadi dedilar jinlar bu nima degani qurquraq qilib yetkazadi degani tushunarsiz qilib yetqazadi ular keyin o'zicha tushunib olib jinlarni gapini polbinlar odamlarga ular ham yolg'onni qo'shib chatib shunaqa qilib yetkazadi ularning aksari kozib bo'ladi deyapti ya'ni o'sha jinlar ham aksari kozib bo'ladi ularga xabar yetkazgan ular xabar yetkazayotgan mana shu polchilar ham aksari kozib bo'ladi endi shu o'rinda bir savol tug'iladi modom o'sha folchilarni shu ishi qancha odamlarga fitna bo'lyapti qarang ya'ni bitta haqiqatni olib olib yuzta yolg'onni yedirib yuborishi nimaga olloh o'sha folchilarni bitta haqiqatni ham biladigan bilmaydigan qilib qo'ymaydi toki odamlarga bir fitna bo'lmasdi shunda agar shu savolni javobini tushunsak bugun nima uchun mana shu saroy mullalariga ham boshqa shunga o'xshagan botil ahliga ham olloh qo'yib beradi mana shuni ham javobini tushunamiz sababi birinchidan olloh bu botil ahliga bitta haqni bilib olishiga qo'yib berishinin sababi qolgan to'qson to'qqizta gapi bilan uni odamlar unga ishonib ketadimi yo'qmi sinov bu olloh insonlarni sinov uchun yaratgan qani kim nima qiladi nafsiga yoqqani uchun bitta haq gapini ro'kash qilib to'qson to'qqizta yolg'oniga ergashib ketaveradimi yoki aqlini ishlatib yo'q bu yolg'on bu deb yolg'onni yani qaraydimi ana shunaqa sinov ikkinchidan olloh polbinlarga bitta haq gapni e, bilishlariga qo'yib berishning sababi payg'ambarlar vahiy ularga kelishligini polbinlar orqali bir ishora beradi olloh chunki folbinlar aytgan gapi to'g'ri chiqayotgani bizni ko'zimizga ko'rinmas olam borligidan dalil g'ayb olami bor ekan endi payg'ambar kelganda shuning uchun ham insonlarga bu osmondan tushgandek bo'lmasin o'zi polbin degan narsa bo'lardi biz ko'zimizga ko'rinmagan jinlar ularga xabar olib kelardi yani ana shunga o'xshab yana bizni ko'zimizga ko'rinmagan maloyikalar ham bor ekanda ular ham payg'ambarlarga vahiy olib kelar ekanda deb de. g'aybga ke iymon keltirsin odamlar ana shuning uchun yuzta yolg'on gapirsa ham bitta haq gapni bilishiga folbinlarga olloh qo'yib beradi vahiy zamoni kelganda vahiylarni odamlar tasdiqlasin undan keyin ham yoki vahiy zamonidan keyin ham odamlar uni tasdiqlasin xullas mana shu oyatga qadar qur'on haqidagi birinchi shubhaga javob berildi u nima jinlarni so'zi degan gap va payg'ambarimiz haqidagi shubha polbin degan gapga raddiya berildi qur'on jinlarni so'zi emas payg'ambarimiz emas endi ikkinchi shubha qoldi bu oxirgi suraning o'zi asosiy mag'zi shu yerda hozir shuaro surasini o'qiyapmiz biz rasululloh sollallohu alayhi vassallamni shoir deyishgan qur'onni esa she'r deyishgan yani ana shunga endi raddiya bildiriladi shoir kimligi tanitiladi نعلم <applause> القرأن والشعراء يتبعهم الغاوون، ألم تَرَىٰ أنهم في كل وادي يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون va <Ve>, shoirlar bo'lsa ularga bosh aylanib qolgan esogaar ergashadi ko'rmaysizmi ularni har xil vodiylarda tentirashini va ular qilmaydigan narsalarini gapirishligini illo magar bundan iymon keltirib solih amal qilganlar va allohni ko'p zikr qilganlar va mazlum bo'lgandan keyin uch olganlargina mustasnodir ya'ni ana shunday shoirlar yuqoridagi es olgan shoirlardan mustasno va hali tezda zolim bo'lgan kishilar qaysi tarafga qarab to'ntarilishda to'ntarilishliklarini biladilar demak mana shoirlar kimligi va <laughs> ularga kimlar ergashishi tushuntirilyapti bu ham yuqoridagi sudda dedik chunki botilni tansak shunda haqni tanr endi shoirni uni ergashuvchilari bilan tanitilinyapti qarang shoirlar bo'lsa deyapti ularga g'ovunlar esi og'gan bosh aylanganlar degani o'shalar ergashadi mana shunda yana bitta foyda chiqadi inson kimligini tanimoqchi bo'lsangiz unga kimlar ergashayotganiga qarashingiz kerak ekan arablarda bil muqorani yiqtadi sen kishi haqida so'rama uning oshnalari haqida so'ra chunki har qanday oshna oshnasiga ergashadi Kul ko'r ko'rni qorong'ida topadi degandek yani ana shu insonni kimligini bilmoqchi bo'lsangiz atrofidagilarni unga ergashayotganlarni kimligiga qarang olloh aytyaptiki sizlar bu kishini rasulullohni shoir deyapsizlar hop shoirlarni de ko'ringlarchi ularga kimlar ergashadi shoirlarga aksar holda g'ovun ergashadi g'ovun degani bosh aylanib qolganlar ya'ni, yani sevishganlar oshiqlar hammasi ana shunaqangi bir betayin odamlar ularga ergashadi mana bugun ishonmasangiz xonandalarni qarang muxlislari kim ularni hammasi ana shu g'ovun bosh aylanib sevishib qolganlar o'spirin yoshdagi sevish yoshdagi yosh yigit qizlar o'shalar o'lib ul qolib ularni eshitadi qo'shig'ini erkagi yu ayoli <laughs> alloh aytyaptiki endi payg'ambarni qaranglar bu kishiga ergashayotganlar shunaqa odamlarni hammasi izg'o bo'lib qolgan sevishib qolganlar ergashyaptimi rasulullohga shoir deysizlar yo'q aksincha sevishganlaridan voz kechib kechiboyptiku rasulullohga ergashayotganlar ota onasidan ayolidan ayol bo'lsa ayol eridan ota farzandidan farzand otasidan kechib kechibdiku rasulullohga ergashib qanaqangi shoir bo'ladilar rasululloh ana yani shu haq bilan botilni alomati bugun ham hamma o'zini haq deyaveradi va odamlar aytgandek bu hech aslida ajratib bo'lmas qiyin narsa ham emas kim haqligini kim nohaqligini bilish kimga kim ergashayotganini ki, kim qarang osongina bilib olasiz bugun ana shu otarchilarga bar yengiltaklar ergashgandek saroy mullalariga ham qarang bar yengiltaklar ergashadi qo'shiqni halollab olganlar soqol olishni halollab olganlar bankda ishlashni halollab olganlar ayoli bo'lsa fitnalik qilib ro'mol o'rashni halollab olganlar hamma ana shu g'ovun ingiltaklar isoganla ana shularga ergashadi endi bu tomonga qarang ana o'shalar adashganlar deb nomlayotgan odamlarga hammasi hayotda bir qiyinchilik ko'rgan aql kirgan is hushi joyida sinovlardan o'tgan <laughs> yani ana shunaqangi odamlar ergashadi shundan yani o'zi bilaverasiz kim kimligini shoirga iso olgan ergashganidan uni botilligi bilinganidek bugun ham diniy shoirlar bor diniy shoir deganda yana shunaqangi dindorlikni davo qilgan mullalarni aytyapman ya'ni a shularga ham bar isoganergashadi ana shu haqiqatni kofir hiroq qilib tushungan ya'ni, yani kishini unga ergashayotgan murutlari orqali tanishlikdi abu suyondan so'ragan kim ergashyapti bu odamga zaiflarmi kattakonlarmi degan zaiflar deganda ana shular payg'ambarlarning atbolari bo'ladi deb rasulullohni payg'ambarliklarga u kishiga ergashayotganlardan dalil olgan faqat tog'utlar ergashsa ana shu engiltaklar ergashsa bu haqlik alomati bo'lmaydi bu muhimi olloh shoirlarni unga iso olganlar ergashadi deyapti endi shu o'rinda bir qiziqarli voqea tarzida hikoya qilinadi xalifalar bir kuni halifalardan biri shaharda shoirlarni yig'ib kelishga buyurgan ekan hamma shoirlar yig'ib kelinsa ularni ichida bir notanish odam turibdi emish darvozabonlar qo'rqiqchilar unga qarab sen shoirmisan seni tanimadik bular shoirlar bularni ichida sen nima qilyapsan desa halifani oldiga kirib unga dardini aytish uchun o'sha odam aytgan ekanki to'g'ri men shoir <laughs> emasman lekin men g'ovunlardan eso olganlardanman axir olloh qur'onda aytganku shoirlarga esa olganlar ergashadi deb shuning uchun shularga ergashib keldimda men ham halifani oldiga kirish uchun degan ekan maqsad ana shunaqa bo'ladi hamma zamona makonda shoirlarga eso olganlar ergashib muit bo'lib yuradi larg keyin ularni shoirlarni yana bir sifati bor pul uchun ish qiladi ular kim pul bersa maqtab beradi pul bermaganni yomonlab beradi rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech shunday qildilarmi hamma payg'ambarlarni sifatida olloh keltirdi ular men sizlardan haq so'rayotganim yo'q balki pul taklif qilishdi mansab taklif qilishdi rasulullohga evaziga bizdan olihalarimizdan sukut qil deyishdi işte. rasululloh qabul qilmadilarku agar shoir bo'lsalar pulni olib mushruklarni va olihalarni maqtab beradilar shoirlar shunaqa bo'lgan keyin olloh shoirlarni so'zini barcha vodiyda tentiraydilar ular ya'ni bog'dan keladi tog'dan keladi gapirayotgan gaplarini qarasangiz tayini yo'q uch quyrug'i yo'q ammo rasululloh sallou alayhi vasallamni gaplarini qarang va olloh kushiga tushirgan qur'onni qarang shunaqami qanaqangi tartib bilan ipga tizilgandek kelyapti oyatlar rasulullohni gaplarini qarang qanday jomiy kalimalar hech qachon shoirlarni gapiga o'xshamaydi bu o'zi qizig'i kofirlar sherni nimaligini bilgan uni vazni bo'ladi na qur'on na sunnat she'r vazniga tushmaydi kibrdan boshqa narsa emas qur'on sunnatni sher deb rasulullohni shoir deyish alloh qur'onda aytdi sherni u kishiga ta'lim bermadik u kishiga noloyiq ham she'r o'rganish dedi keyin shoirlar lagambardor bo'ladi xuddiki bugungi mana jurnalistlardek hukumatlarni madh qilib sherlar aytgan rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday lagambardorlik qildilarmi birorta hukumatga hech qachon mana yani bu ham bitta dalil shu shoirmaslilarga keyin shoirlarni yana bir sifatini olloh aytyapti ular qilmaydigan narsalarni gapiradilar ya'ni ularni she'rlarini qarasangiz qilolmaydigan va u qilmaydigan ham gaplarni gapiradi masalan osmondagi oyni olib beraman deydi mashuqasiga shoirlik qilib yulduzlarni bo'yniga marjon qilib qo'yadi shunga o'xshagan balandparvoz gaplar shijoatdan she'r aytadi o'zi eng qo'rqoq odam sahiylikdan she'r aytadi o'zi eng baxil odam zuhddan taqvodorlikdan she'r aytadi masalan o'zi eng betaqvo eng dunyoparst odam bo'ladi lekin rasululloh sollallohu alayhi vasallamga qarasak nima gapni gapirsalar o'zlari o'shanga amal qilganlar va'da bersalar turib berganlar lda odamlarni eng go'zali edilar shijoatda ham sahiylikda ham eng yuqori darajada edilar qanday qilib rasululloh shoir bo'ladilar shoirlarni aytgan gapida turib bermasligi o'zi aytganini qilolmasligiga arablardagi bir mashhur shoirni misol qilinadi abbosiylar aslida mutanabbiy ismli shoir bo'lgan u she'rida o'zini o'zi maqtab shunday she'r aytar ekanki al hoylu val

bir kun safarda yurgan paytda mutanabbiy o'sha o'zining askarlari bilan kelib uni o'rab oladida o'ldirmoqchi bo'ladi mutanabbiy shunda qo'rqib qocha boshlaydi uni quli aytadi ey mutanabbiy axir sherizni o'ziz aytgandingizku meni ot taniydi qog'oz qalam taniydi qilich taniydi deb nima qilganiz bo'ldi endi bu qochib ketyapsiz deganda keyin uyalib o'sha yerda mana shu qul meni o'ldirdi deydida de. qulini gapidan uyalib turib qochmasdan oxiri qatl qilinadi rabbiy aytmoqchimanki shundan mana hatto bu musulmon shoir bo'lsa ham zarabil masal bo'lib qolgan ollohni mana shu so'zining tasdig'i shoir zoti borki qilmaydigan ishni gapiradi shijoatdan sahiylikdan gapiradi o'zi eng qo'rqoq o'zi eng baxil bo'ladi qilmaydigan va qilolmaydigan balandparvoz gaplarni gapiradi mujozafa bo'ladi ularda yahimun degani shu ya'ni haddan oshirib yuboradi o'zini ham birovni ham madq qilib yoki yomonlab tentiraydi har xil vodiylarda endi bugun ana shu sifatlarga hozir she'r modadan qolib ketdi odamlarda rol o'ynovchi aktyorlar tushadi eng ko'p va o'sha shoirlarga iso olganlar ergashadi degandek o'sha aktyorlarga ham iso olganlar ergashayotganini ko'rasiz ularni ko'ring olloh shoirlarni har xil vodiyda de tentiraydi deganidek aktyorlar har xil rolga kirib beradi har xil vodiyda tentraydi degani an shu har xil rolga kirib beradi bir qarasangiz qovog'ini uyib umar bo'lib beradi sizga uni odamlar ko'rib ta'sirlanib iymonga kirib ketadi kerak bo'lsa bir qarasangiz bir, qara bir yengiltak mazxaraboz rolini o'ynayotgan bo'ladi har xil vodiyda de tentiraydi degani ana shu va keyin ham ular qilmaydigan narsalarni gapiradi degani ana shunday rolda shunday gaplarni gapiradi undan odam ta'sirlanib yig'lab yuboradi kerak bo'lsa keyin shunday sahna ortini kadr ortini qarang bir bachabozga o'xshab o'tirgan bo'ladi ajablanasizm qanaqa bunaqa darajada rolga kira oladi hamma shoir zoti shunaqa ekan mana qadimda hozirgi zamonda ham aktyor ana shunaqa bo'ladi bo'ladishuinuchun o'zimizda ham bir gap bor aktyorlik qilma deydi Yani kankim, kıyama, gapları, gap klişke, klişi, bu nima degani ana shunaqangi munofiqlik qilma degani ikki yuzlamachilik qilma o'zing qilmaydigan narsangni gapirma degani keyin ularni o'sha roldagi gaplari qilmaydigan narsasini gapirishlik juda og'ir ish bu bir odam bir gapni işte gapirib e keyin uni amal qilishga harakat qilishi va keyin qilolmay qolishligi bu ayb emas masalan hammamiz mana darslarda qancha gaplarni gapiryapmiz qancha gaplarni eshityapmiz lekin amal qilishni istab gapiramiz va istab eshitamiz qo'ldan kelgancha qilamiz ba'zan qilolmaymiz ammo eng in yomoni inson bir gapni gapiradi o'zi umuman hayolida amal qilish niyati yo'q bu juda og'ir narsa bu haqida sof surasida o'tdiknimaga qilmaydigan ishinglarni gapirasizlar olloh huzurida o'ta og'ir gunoh qilmaydigan ishinglarni gapirishinglar degan mana shunga eng birinchi aktyorlar tushadi ular rol uchungina taqvodor gaplarni gapirib beradi yoki shoirlar ham shunday yoki jurnalistlar ham bugun shunday rolga kiribgina gapirib yeradi tashqarida umuman uni amal qilish niyati bo'lmaydi o'zini olim qilib ko'rsatadi rolda taqvodor zohid qilib ko'rsatadi lekin qilish niyati yo'q ana shuning uchun ham shoirlarni shaytonlar deyilgan buni qur'ondan sunnatdan dalili bor aktyorlarni ham shuning uchun shaytonlar deyiladi qur'ondan sunnatdan dalil bor qur'ondan dalil mana shu oyatga qarang ikki yuz yigirma to'rtinchi oyatga alloh aytyaptiki shoirlarga iso olganlar ergashadi dedimi unga ergashuvchi muritini eso olgan ekan buni yodingizda tuting endi qur'onni qarang yana qur'onda bir joyda iso olganlar haqida gap keladi olloh aytadiki shaytonga hijr surasining qirq ikkinchi oyatida meni bandalarimga senig kuching yetmaydi shaytonni ya'ni kuchi yetmaydi magar o'zingga ergashgan g'ovinlarga kuching yetadi deydi qarang shaytonni muriti g'ovin ekan bu hijr surasining qirq ikkinchi kelyapti shoirni muriti ham g'ovin ekan bu shora surasining ikki yuz yigirma to'rtinchi oyatida kelyapti demak shayton ham muriti g'ovin shoirni ham muriti g'ovin shoirga qo'shimcha aktyorlarni ham dedik mana bir xil ana shu dalilki shayton bu shoirlar va aktyorlar chunki murtlari bir xil bularni g'ovinlar biz yuqorida aytdikku inson kimligi murtiga qarab bilinadi ana shundek shaytonni muriti g'ovinmikan demak shoir aktyorlarni ham muriti g'ovin ular ham shayton bu qur'ondan dalil bo'lsa sizga sunnatdan dalil imom ahmad rivoyat qilgan hadis abu said hud roziyalohu anhudan biz rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan yurganimizda bir shoir chiqib qoldi oldimizdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam imsiku shayton ushlanglar shaytonni qo'lga olinglar shaytonni deganlar shoirni shayton deganlar va keyin birlaringni ichi yeringga to'lgani uning ichi sherga to'lganidan yaxshiroq deganlar hech fazilat emas bu shoirlik ya'ni undan ko'ra <laughs> iching yiring qonga to'lib ketgani <Şimdi>, yaxshi sherga <laughs> to'lgandan deganlar endi hamma narsani yaxshisi bo'ladi yomoni bo'ladi shoirlarni yomonlaganimizdan to'ydan avval nora cholib kimdir hammasi ham emas deb chiqishi mumkin gapni oxirigacha eshitish kerak albatta hammasiyam mas man yani a alloh ham shuning uchun davomida istisno qilib qilibamanu deyapti magar bu gaplardan kim mustasno iymon keltirgan shoirlar bo'lsa va solihat solih amal qilgan shoirlar bo'lsa va ollohni ko'p zikr qiladigan shoirlar bo'lsa va antasaru min ba'di ma zulimu mazlum bo'lgandan keyin u'ch <muchim> olib she'r aytadigan shoirlar bo'lsa ana yani shular bundan mustasno dedi keyin she'r insonga g'olib bo'lib ketishligi yomonlangan shuning uchun ham yuqoriga hadisda o'qidik ichingga sher to'lib ketishi dedilar imom buxoriy shu hadisdan bir ishora olib bob yozganlar sahir buxoriyda insonga she'r g'olib kelib ketishligi aksar ishi she'r bo'lib qolishi ana shu makruhligi deganlar shuning uchun ham olloh iularni istisno qilyapti aksar ishi sher bo'lmasa aksar ishi zikr bo'lsa deyaptilar mustasno bunda endi bu shoirlarni maqtalganlarini sifatlariga kirishishdan avval yuqorida yana bir foydaga kerak alloh shoirlarni aytdiki ular qilmaydigan ishni gapiradi shuning uchun ham ulamolar shoirni guvohligi olinmaydi hatto o'ziga o'zi guvohlik bersa ham deydi agar u tonib tursa o'zini qilgan ishidan chunki u qilmagan ishini gapiraveradi masalan bir shoir men zino qildim desa toshburon qilinmaydi chunki u qilmaydigan ishini aytaveradi aroq ichdim desa toshburon qilinmaydi e de, daralanmaydi e chunki qilmaydigan ishni gapiradi degan buni tasdig'i ikkita qissa bor birinchisi umar roziyallohu anhu bilan sodir bo'lgan ibn zikr qiladilar nomor ibn ali degan kishini umar roziyallohu anhu basrani bir joyga hokim qilgan bo'ladilar umar roziyallohu anhuga xabar aytib keladi u she'r aytyapti ekan o'sha ibn nomodadi sherida mashuqalari bilan may ichib ayshu ushrat qilganligini gapirgan demak ikki karra xatga tushish kerak birinchidan zino ikkinchidan aroqxu'rlik shunda umar roziyallohu anhu ishdan olib tashlaganlar keyin oldilariga chaqirtiradilar u kelib aytadiki ya meni darro olmaysiz zino qilding deb aroq ichding deb meni qur'ondan hujjatim bor deydi nima hujjating desalar mana shuni aytadi mana alloh qur'onda aytgan shoirlar aytaveradi hamm narsani she'r kelib qolganda haligi qofiyasiga tushirish uchun qilmaydigan ishni ham gapiraveradi ular qilaman qildim deb shunda umar rozi anhu aytganlar to'g'ri sendan xatni soqit qildim men deganlar mana şu shu shubha uchun shoirda olloh qilmaydigan ishni gapiradi deganligi de, uchun de. lekin baribir bunaqangi betayin gaplarni gapirarekansan menga voliylik qilmaysan deganlar meni qo'limda ishchi bo'lmaysan bu bizga or bunaqangi gaplarni gapirishing deganlar maqsad lekin xatni soqit qilib yuborganlar shuning uchun ham bugun mana shunaqa aktyorlarni ham ular rol o'ynab beraveradi yolg'ondan zino qilgandek yolg'ondan bir may ichgandek qilib ana shu uchun uni zino qilding yoki may ichding d b olib kelib toshbolon qilib yoki darralanmaydi modom o'zi men qilmadim buni shunchaki rol o'ynagandim deb tursa albatta bu endi yaxshi ish qilyapti degani emas bu boshqa masala lekin biz hozir xat soqit bo'lishligini aytyapmiz ikkinchi voqea shunga o'xshash umaviylar davrida sulaymon ibn abdul malik umaviylar xalifasi shu bilan sodir bo'ladi uni ham yonida farazdaq degan shoir bo'ladi u ham she'r aytib xalifani oldida mayxo'rlik qilishi u ham o'sha osh mashuqalari bilan ashu ishrat qilishini gapirganda xalifa sulaymon ibn abdul malik senga xat vojib bo'ldi deydi sen demak aroq ichar ekansan ashu ishrat qilar ekansan qizlar bilan deydi shunda farazda ham aytgan ya mi mo'minin meni qur'ondan uzrim bor degan mana shu oyatni o'qib bergan olloh shoirlar haqida aytgan ular qilmaydigan ishini gapiraveradi sulaymon aumalik shunda unga xat urmagan maqsad rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qaranglar mana shunaqangi betayin ishlari bormi shoir deysizlar shunaqangi betayin gaplari bormi yo'q nimadanki qaytarsalar o'zlari tiyilganlar nimaniki buyursalar o'zlari qilganlar gapirsalar bo'lgan gapni rost gapnigina gapirgandan balandparvoz gaplarni gapirmaganlar keyin bu ana shunaqangi gaplari uchun shoirlarni ularga uzr berish maqsadida emas gapini bo'yniga qo'yib hujjat qoyim qilish kerak bo'ladi ularga takfir chiqarishdan işte avval masalan ashulachilarni qarasangiz ular she'r aytish kerak ekan ashula aytish kerak ekan deb xonandalar judayam kufr gaplarni gapirib tashlaydi ma'shuqasini de shunday sifatlaydiki ba'zan hurlar uni oldida tiz cho'kadi deydi masalan hurlar seni husningga tan beradi deydi shunga <laughs> o'xshagan yani balandparvoz gaplar bu kufr gaplar aslida lekin ular shuni mana alloh aytgandek qilmaydigan narsasini uni kofir deyish uchun agar o'zini musulmon deb turgan bo'lsa o'tqizib mana shu gapini tushuntiriladi unga sen bu gaping qayerga ketayotganini tushunyapsanmi yoki shunchaki she'r ekan ashula ekan deb aytvyapsanmi agar tan olsa tushunyapman haqiqatdan shunday deb bilaman desa keyin kofir deyiladi yo endi qo'shiqda aytdikda bunaqa deb bilmayman o'zi desa bunaqa dema boshqa deyiladi lekin kofir deyilmaydi odamni gapini qayerga borishligini borishliginiga tushuntirish kerak chunki shoir zotni olloh mana shunaqa deb sifatlagan yahimun degani shu tentiraydigan bo'ladi har joyga o'tlab ketadi ya'ni endi maqtalgan she'ri haqida olloh aytdiki mana mustasno qilib hammasiyam emas yaxshilari bor ekan de shundan olamiz bir foyda hamma narsani hammasi hammasiemas gapir istisno qilinadi albatta gapirilganda bir narsani yomonlab aksar yomonlangan bo'ladi hamma narsani ichida yomoni bor yaxshisi bor shuning uchun ham tobin ibn serin bir kuni she'r aytgan payt uni yonidagilar sizdek odam she'r aytadimi ey ibn sirin degan paytda de malomat qilib u kishi aytadilarki ey holingga va bogur she'r <laughs> axir bir gapda u faqat qofiyaga tushgan gapni yaxshisi yomoni bo'lganidek she'rni ham yaxshisi bor yomoni bor degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ham unga o'xshash narsani aslida aytganlar o'zlari hadisda rasululloh makkaga umra qilib kirgan paytlarida oldilarida abdulloh raoha she'r aytadi ey kofirlarni bolalari rasulullohni yo'lini bo'sh qo'yinglar deb sher aytadilar shunda umar roziyallohu anhu u kishiga tanbeh berib ey ibn ravoha ollohning haramida rasulullohning oldida turib olib she'r aytasanmi deydilar umar roziyallohu <laughs> de yani. <laughs> <laughs> anhu ham mana shunaqangi hamma she'rni yomon deb o'ylaganlarda ya'ni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlar umar rozizalohu anhuga uni tinch qo'y ey umar buning sheri hozir kofirlarga nayza otgandanda shiddatli tez deganlar imom musulmda kelgan hadis hadisdeak ba'zan sher agar kofirlarga qarshi aytilinsa o'qdan qattiq tegarekan ularga mana hassol sobit roziyallohu anhu ham rasulullohning shoiri edi kofirlar rasulullohni mazxaralab she'r aytgan paytda u kishi rasulullohni himoya qilib kofirlarni mazxaralab she'r aytganlar shunda rasululloh aytganlar va jibrilu mak mazharala u kofirlarni she'r bilan jabroil sen bilan deganlar demak aslida shoirlar shaytonlar ularga ergashsa shaytonlar ularga vahya olib tushsada lekin mana agar islomni <imans> himoya qilib <kılıb> sher <imans> aytsa kofirlarni masxara qilb shir aytsa farishtalar uning safida bo'lar bo'larkan shuningdek ka molik roziyallohu anhu u kishi ham shoir edilar u kishi ham mana shu oyatdan keyin rasulullohdan so'raganlar ya rasululloh olloh shoirlarni yomonladi endi biz sher aytmaylikmi deganlarida rasululloh a aytganlar mo'min odam nafsi bilan qilichi bilan tili bilan jihod qiladi deganlar va nafsim qo'lida bo'lgan zotga qasamki sen ularga bu tiling orqali otayotgan narsalaring o'q da qattiq deganlar mana bular dalilki demak ba'zan sher bilan jihod qilish mumkin rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ham o'zlarini she'r eshitgan paytlari bo'lardi imom muslimda kelgan hadis bor amr ibn sharid otasidan rivoyat qiladilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam u kishidan ummayat ibn abu sild johiliyatdagi shoirning sheridan so'raganlar u zuft haqida she'r aytadigan odam bo'lgan o'zi kofir bo'lsa ham <laughs> rasululloh baytlarini eshitib turib ha deganlar ya'ni yana davomi bormi deb so'raganlar u yana aytgan oxiri aytadi men yuzta bayt aytib berdim shu umayat ibn abu silning she'rlaridan rasulullohga rasululloh sollallohu alayhi vasallam oxiri aytdilarki kada Umayyat ibn abu sil ayuslim bu umayat ibn abu sil sal qolgan ekan musulmon bo'lishiga deganlar shuncha <cün> yaxshi she'rlar aytganligi uchun ya'ni eshitganlar mana shu she'rlarini <laughs> maqsad ana shu u yerda yechim bo'ladi islom shoirlikka qarshi kurashmaydi faqat shoirlikni o'zini qolipiga soladi u betayin she'rlar emas zuhdga taqvoga chaqiradigan kofirlarga qarshi islomni himoya qilib aytiladigan she'rlar va nashidalar ham mana shu jumladan aytilishligi joiz bo'ladi mana shu dalilki islom hayotni hamma sohasiga aralashadi adabiyotda sekulyarizm yo'q ya'ni she'rni nima aloqasi bor dinga degan narsa din aralashadi shoirlik adabiyot sohasiga ham uni o'zini qolipi bilan qolipga soladi bilgandek qilib she'r aytaverishiga hammaga ruxsat bermaydi ba'zilarini olloh mana shularni aytyaptiki iymon keltirib solih amal qilgan kerak demak kofir bo'lmasligi kerak va quruq musulmonlikni davo qilgan beamal bo'lmasligi kerak uchinchisi allohni ko'p zikr qilish kerak buni ikki xil ma'nosi bor birinchisi she'ri asnosida ollohni zikr qilish kerak ikkinchisi hayotida o'zi umuman she'rdan ko'ra zikr ko'p bo'lishi kerak aksari she'rga aylanib ketmasligi kerak hayotidi zikri undan ko'proq bo'lishi kerak shu jumladan mana yani shunaqangi nashidalar eshitishni ham ulamolar shuning uchun shunaqa shartni qo'yadi zikring nashidangdan ko'proq bo'lishi kerak aytishingdan eshitishingdan qur'on o'qishing o'rganishing tinglashing nashida eshitishing aytishingdan yani ko'proq bo'lishi kerak ana shuning uchun shoirlar asnosida olloh zikrni ko'p qilishliklarini ularni va zulm ko'rganlaridan keyin o'ch oladigan bo'lishlari kerak buni ma'nosi ya'ni e, mazlum bo'lib turib keyin o'zini himoya qilib she'r aytadi mana rasululloh mazlum edilar kofirlar masxaralaganda hason o'ch olib she'r aytdi yani ana shunga tushadi mana bu dalilki inson zulm ko'rgandan keyin o'ch olishi bu ayb emas ekan ichimizda bir odamlar bor ikkita odam urushib yotsa ey bas qilinglar e deydi birdaniga nimaga bas qilish kerak zolim bas qilish kerak mazlum bas qilish kerak emas olloh ijozat beryapti odam mazlun bo'lgandan keyin ouch olsa mumkin ekan buni biz shuro surasining tafsirida ham o'tdik odam zulm ko'rgandan keyin u'ch olsa so'zi bilanmi fe'li bilanmi unga ayb yo'q yani. hatto rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xonadonlarida b ko'rdik zaynab onamiz oysha onamizni haqoratlab ketganlarida indamay turdilar keyin oysha onamiz ham rasulullohga qaradilar u'ch olsam maylimi deb rasululloh ijozat berdilar keyin qattiq qattiq gapirib tashladilar osha onamiz zaynab onamizga shuning uchun ikkita odam tortishib yotsa yoki urishib yotsa mushtlashib borib olib ikkalang ham bas qil deyishga haqqingiz yo'q kimdan birinchi o'tdi ana shunga qarashingiz kerak al badiu azlam birinchi boshlagan odam zolim bo'ladi o'shanga qarab bas qil deyiladi mazlumga esa haqqi haqqol beriladi bu qachon agar xususan inson din uchun uch olayotgan bo'lsa deyilmaydi unga ammo agar inson nafsi uchun o'ch olayotgan bo'lsa unga bir gapdan qol deyishlik to'g'ri bo'ladi garchi u haq bo'lsa ham chunki rasululloh sallallohu alayhi vasallam hech qachon nafslar uchun o'ch olmaganlar din hurmat poymol qilinsagina o'ch olardilar mana shu bu masala o'ch olish masalasining yechimi aslia shuro surasida asli, batafsil aytganmiz ham nafs uchun imkon qadar o'ch olmaslik kerak kecho kerak din hurmati poymol bo'lganda imkon qadar o'ch olish kerak malunlikdan keyin ana shunda olloh aytadi olloh yomon gapni jahriy qilinishini yoqtirmaydi magar Ma kishi mazlum bo'lsa yomon gaplarni gapirishga ham uzzat beradi endi oxirgi mavzu hali zolimlar tezda biladilar ular qanday to'ntarilishdi to'ntarilishliklarini bu tahdid bo'lyapti birinchidan rasululloh salllohu alayhi vasallamni masxaralagan zolimlarga qanday to'ntarilishini ular hali biladilar degan olloh bu tahdidni tasdig'ini dunyo oxiratda ko'rsatib qo'yyapti dunyoda ko'rsatishlikni ko'ryapmiz rasulullohni masxaralaganlarda qanaqangi yomon xotimalar bilan o'lishligini kimlardir o'ldirib ketadi moshinalari to'ntarilib ketadi halokatlarga uchrab uy yiqilib ketadi boshiga prezident bo' prezidentligiga qarshi qancha inqiloblar qilinadi masa -ha haqoratlar qilinadi bu dunyoda ham oxiratda hali ko'raverasiz ana shuning uchun olloh buni tahdid qilib qo'ygan tezda biladi rasulullohni mazxaralagan zolimlar qanday to'ntarilishda to'ntarilishini qayerga qarab to'ntarilishini bu oyatni siyoqiga xos ma'no bo'lsa endi siyoqidan ajratib umumiy tarzda tushunsak ham bo'ladi har qanday zolim o'ziga o'zi zulm qilganmi gunoh qilib birovga zulm qilgan zolimmi tezda zulmini kasrini ko'radi qayerga qarab to'ntarilishligini ko'radi yaqinda ya'ni dunyoda bir palokatga uchraydi zolim oxiratda ham xuddi shunday katta bir jahannamga yomon to'ntariladigan joy eng yomoni mana shu jahannam o'sha yerga to'ntariladi keyin deb nimaga tabir qilgan olloh bu yerda to'ntarilish nima degani bir holatdan boshqa holatga yiqilish degani demak yaxshi holatdan yomon holatga ketadi degani tez fursatda olloh buni hali biladilar deb tahdid qildi mana shu odamni zulmdan qo'rqitish kerak ana shuing uchun ham zamasaytadilar saraf solihlar mana shu oyatni bir biriga maiza qilardi agar zulm zolim bo'lsa zulmdan qo'rqitishlik uchun chunki bir qoidani o'tdik jazoni noaniq qilish uni xilma xil khil qiladi xayoli ming xil joyga ketadi endi odamni nima qilar ekan hali biladilar tahdid qildi ko'zingga ko'rsatadi degan al ijmal yuaddid jazoni mujmal qilish xilma xil jazolar borligiga dalil bo'ladi abu bakr roziyallohu anhu mana shu oyatni umar roziyallohu anhuni xalifa qilib qo'yib ketganlarida yozib qoldi deganlar men umarni xalifa qildim o'zi bundan keyin agar adolat qilsa meni unga gumonim shu agar javob qilsa zulm qilsa zolimlar hali qanday joyga to'ntarilishligini biladilar deb mana shu oyatni o'qiganlar va men g'ayibni bilmayman deganlar demak bu oyat ma'nosi umumiy mana kofirga ham musulmonga ham zolim bo'lsa tahdid tarzida unga aytiladigan oyat shuning uchun ham muharris mharrisulh qachon shu oyatni o'qisalar yig'lardilar hatto o'pkalari yirtilgidek bo'lib yig'lagan degan sababi hamma nafsda zulm bor alloh jazoni falondek qilaman demadi tahdid bilan hali bilasan dedi bu odamni qo'rqitish kerak chunki olloh uni mubham qildi jazoni <laughs> ana shunday qilib bu sura mana tahdid bilan mavzusi yakunlandi endi inshaalloh keyingi darsda furqon surasining tafsiridan <laughs> davom va ashhadu ilaha illa ant astag'firuka ettiramizdalla <laughs> illaha allohu analm